Barchangizga a'lo kayfiyatlar tilab qolamiz. Man Nilufar Yusupovman. Bugungi mavzuyimiz sizning tabiiy sehrli qobiliyatlaringiz borligiga ishonasizmi? Sizda shu holatlar bo'lganmi yoki o'zingiz sezganmisiz? Misol uchun, mana shu tavsiyalardan keyin o'zingizda qanday qobiliyat bor yoki nimalar bor yoki qanaqa tushunarsiz holatlarni sezgansiz va uning ijobiy tomoni bilan biz bilan bo'lishishingiz kerak. Birinchisi, siz xafa bo'lganingizda yoki g'azablanganingizda ko'z rangingiz o'zgaradimi? Misol uchun, yashil, to'q, ko'k. To'q ko'k rangda yoki juda qora qop qora bo'lishi mumkin yoki to'q kulrang, jigarrang yoki sariq rangga ham aylanib qolishi mumkin. Endi sizni bu tanangizni rangiga bog'liqdir. Ikkinchisi, elektr jihozlari sizning hissiy holatingizga javob bera oladimi? Masalan, lampochka yonib ketishi, o'z-o'zidan kompyuter muzlab qolishi mumkinmi? Texnika muammolari tez-tez uchrab turadimi? Uchinchisi, siz odamlarni telepatitski yaxshi sezasizmi? Ko'pincha fikringiz rost bo'lganmi? Ko'rganmisiz gapingiz rost chiqqanini? Yoki tushingizda oldindan belgilar beriladimi? Kimga ishonish kerak va kimga ishonmaslikni ham aniq seza olasizmi? Hozirgi shu kecha kunduzda. 4-chisi, fikrlaringiz amalga oshadimi? Agar siz jinoyatchi haqida shunchaki yomon fikrga bo'lsangiz, unga qanday qilib baxtsizlik yuz berishini oldini olishni ham sezgan bo'larmidingiz? Shu holatga yoki shunga o'xshagan kichik voqealar ham bo'lganmi? 5-chisi, ba'zida mushuklar sizni yaxshi ko'radimi? Jonivorlarmi? Qushlarmi? Ya'ni sizni yoningizga yaqinlashishga, siz ularni erkalashingizga o'sha jonivorlar ruxsat beradimi? Ular yoki sizdan qochadimi? Yoki sizga qo'rqib qarashadimi? Farqi nimada? Shuni ham bo'lishing. Va nihoyat, agar siz o'zingizni boshqa odamdek ba'zida tutasizmi? Ba'zida go'yoki siz keksa odamga aylanib qolishingiz, ba'zida xuddi yosh boladek jinnilik ham qila olishingiz haqida ham o'zingiz sezganmisiz? Ba'zida shunaqa g'oyalar keladiki, go'yoki bu g'oya xuddi sizdan chiqmagandek ko'ringan holatlar bo'lganmi? Agar bu belgilar umumiy olganda taqdir matrisasidagi sehrli kodingizni izlashingiz kerakligini va o'z qobiliyatingizdan to'g'ri foydalanishni o'rganishingiz, sehrli qobiliyatingizni bor yo'qligini aniq bilib olishingiz bilan hammasi yaxshi tomonga o'zgara boshlashi haqida bildirdik. Yaratganga shukrlar bo'lsin va barchamizdan rozi bo'lsin. Albatta, bugun sehrli kodni, ya'ni sizning qobiliyat kodingiz haqida texnikani beramiz. Sog' bo'ling, salomat bo'linglar.